hayot, matematik. Bu guruhumuz tarix, bu guruhumuz ise Gerodot guruhları sanaladi. Tayyormisizlar? Qani qaysi guruh tayyor? Mavri davlati qachon gullab yashnadi? 3-chi ming yillikda. Juda yaxshi. Marhamat. Javobingiz to'g'ri. Sizga rahmat. Kartochkasi marhamat. Rad bering. Imperiyasi qachon qulagan? Milodiy 1300-yil. To'g'ri. G'arbiy Rim imperiyasi. Yaxshi. Marhamat. Rahmat. Yana marhamat. Bu guruhda 22 undosh harfdan iborat alifbo qayerda yaratilgan? Fenikiya tushunchasida. To'g'ri. Yaxshi. Yana marhamat. Sahro shohimiz Sfinks. To'g'ri. Yana qo'yib hayvonlarni to'rga o'rgatish qaysi davrda mezolitda? To'g'ri. Yaxshi. Yana Zaman bobo qayerda joylashgan? Buxoro viloyati Qorako'l tumanida. Yaxshi. Marhamat. Falastin, Finikiya va Suriyani istilo qilgan Misr Firavni tutmas ikki. To'g'ri. Yaxshi. Yana O'rta Osiyoga temir qachon kirib kelgan? 9-8 asrda. Yaxshi. Demak, birinchi bo'lib qaysi xalqqa qo'ydilar ekan? Hitlar, Kichik Osiyodagi. Kichik Osiyodagi hitlar. Juda yaxshi. Marhamat. Hitlar. Sanskrit tilini kimlar ixtiro qilgan? Hitlar. To'g'ri. O'rta Osiyo jamiyatining asosiy negizini nimalar tashkil etadi? Nimani biz vazana zantu dahlio. Yaxshi. O'zaro bizda qaysi dining muqaddas kitobi? Zardo'shlilik. Zardo'shlilik dedim. Yaxshi. Chop berlar nima? Katta qo'pol tosh qurollar. Mikrolitlar nima? Mayda tosh qurollar. Yaxshi. Yana. Eng katta piramidalar qaysi? Bu xafa minkaur. Eng katta piramida uzunligi? Uzunligi qancha metr? 147 metr. Afsus. Qo'shimcha savolingizga javob bera olamiz. 4%. Marhamat. Inoyat davri nechanchi yilliklarni o'z ichiga oladi? 4-3 yilliklarni o'z ichiga oladi. Bu davrning eng muhim ixtirosi nima? Anavar. Mis ixtiro qilinishi. Yaxshi. Bronza davri manzilgohlari qayerlarda joylashgan? Zamon bobo, Jarqo'ton va Sopol tepa. Yaxshi. Bobil so'zining ma'nosi xudolar darvozasi. To'g'ri. Nechinchi darvoza? Bobilning nechinchi darvozasi xudolar darvozasi deb nomlanadi? Ya'ni ishlar darvozasidan boshlanadi. Nechinchi darvoza? 8. 8-chi darvoza. Yaxshi. Guruh ishtirokchilari savollarga qo'shilmaganlar bo'lmasa, oxirida bitta jarima oladilar. 4 ahmad podshohi kim sardorni? Sardom 1. 4 ahmad podshohi to'g'ri. 2-chi yillik o'rtalarda bahsetlangan. Bu guruhda kim qoldi? Marhamat. Podsho Tirsagi qanday uzunlik o'lchov birligini yaratdi? Uzunlik Podsho Tirsagi necha santimetr? 1820. Podsho Tirsagi Misrda o'lchov birligi sanaldi. Necha santimetr? Ya'ni marhamat, Olimboyeva 52.5 santimetr. Yaxshi. Sizlar to'g'ri javob bera olmadingiz, shuning uchun 4 baho qo'yamiz. Demak, marhamat, to'g'ri. Nino nima? Mesopotamiyada og'irlik o'lchov birligi. To'g'ri. Mesopotamiyada og'irlik o'lchov birligi. Endi, demak, ikkala guruhimiz o'tirgan mavzularga juda ham yaxshi tayyorgarlik ko'rishdi. Marhamat. Yana kimda qoldi? Savol bo'lmadimi? Yo'q, yaxshi. Endi 1 dekabr oyida biz darsimizni buzilgan mavzularni yaxshi takrorlab oldik. Endi dekabr oyida biz qaysi bayramimizni nishonladik? Kim aytadi? Marhamat. Konstitutsiya. Necha yilligini? 29 yillik. 29 yillik yubileyni nishonladik. Menga kim konstitutsiya haqida she'rlar yoki konstitutsiyamizdan moddalar yodlab kelgan? Kimlar aytadi? Yana, marhamat. Abdurayeva. Mayoq bo'lding ilmga, faxr tuldi dilimga. Faxr shonim, orum nomusim, g'ururimsan, qomusim. Jamlab tizib bir ipga, yurim solding qoritga. Hayot tushdi tartibga, bebahoyim qomusim. Yaxshi. Ajib topgan undan buyuk g'oyamiz. Dard etgan maqsad qilgan g'oyamiz. Belgilangan huquq burch himoyamiz, baxtimiz qomusi, konstitutsiya. Yaxshi, marhamat. Qonunlarning ovozi, mustaqillik.
Yaxşı. Yana marhamat. O'zbekiston Respublikasining Konstitutsiyasi 5-modda O'zbekiston Respublikasining o'z davlat ramzlari bor. Bayrog'i gerbi va madhiyasiga ega. Yaxshi. Juda ham yaxshi moddalar bilan yaxshi tayyorlanib kelgansizlar. Biz bugun prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevni ta'lim tarbiya sifatini oldinga surish masalasida eng avvalo jamiyatda strategiyalar tashkil qilingan. Shulardan biriga albatta ta'lim tarbiya masalasi ham kiritilgan. Bu prezidentimizni ishlab chiqqan yangi O'zbekistonni mana shu 7 strategiya asosida bunyod qilamiz. Kim menga aytadi, birinchi strategiya nima haqida? Marhamat. Birinchi strategiya erkin fuqarolik jamiyatini rivojlantirish orqali xalqparvar davlat barpo etish. Yaxshi, ikkinchi strategiya. Adolat va qonun ustuvorligini mustahkamlash, inson qadr-qimmatini ta'minlash. Yaxshi, yana uchinchisi. Uchinchi strategiya milliy iqtisodiyotni rivojlantirish. Yaxshi, to'rtinchisi. Marhamat. Adolatli ijtimoiy siyosat yuritish va inson kapitalini rivojlantirish. Yaxshi, beshinchisi. Yana ma'naviy va ma'rifiy sohalarda amalga oshirilayotgan islohotlar. Yaxshi. Global muammolarni milliy va mintaqaviy darajada yechimlarini topish. Yaxshi. Tinchlik va xavfsizlikni ta'minlash, xalqaro hamkorlikni rivojlantirish. Juda ham yaxshi. Demak, bu bizni jamiyatimizni yangi O'zbekistonni bunyod qilishni 7 strategiyasi edi. Endi biz kun yangiliklari bilan tanishib oldik. Endi yangi mavzuyimizga qaytamiz. Demak, Hindiston jahon xaritasida uzun shaklida eslatuvchi Hindiston davlati shu nomdagi yarim orolda joylashgan davlat sanaladi. Poytaxti Dehli shahri. Demak, Hindistonda qadimda miloddan avvalgi 7-6 asrlarda Hindiston hududida 3 davlat bor edi. Bular Magadha, Koshala va Malla shaharlari Hindiston diyorining eng qadimgi shaharlari sanalar ekan. Biz Hindiston davlatiga sayohat qilar ekanmiz, bu davlatning o'ziga xos ixtirolari mavjudligini bilib olamiz. Demak, bu davlat jahonni lol qoldirgan aqlli insonlarning o'yini desak xato bo'lmaydi. Ya'ni nimani ixtiro qilishdi? Shaxmatni. Shaxmat ya'ni qo'shinning 4 turi degan ma'noni ham berar ekan. Shuningdek, ular 0 dan 9 bo'lgan sonlar tizimini ham ixtiro qilishgan ekan. Yana shuningdek Hindiston tarixiga oid biz juda ham ko'p manbalar yetib kelganligini ko'rishimiz mumkin. Bular Ramayana, Mahabharata asarlarini siz yaxshi bilasiz. Hatto televideniya orqali bu, demak, dostonlar asosida filmlar ham ishlangan ekan. Bular hindlarning eng qadimgi tili qaysi? Sanskrit tilida yozilgan. Demak, hindlarda yana qaysi hayvonlar muqaddas hisoblanar ekan? Sigir va filni. Demak, Hindiston tarixiga qiziqarli ma'lumotlarni menga kim aytadi? Qani men guruh ishtirokchilariga uyga vazifa qilib berib yuborgan edim. Uy xo'jaliklari dunyoning 11% oltin koniga ega qiladi. Juda ham yaxshi. Dinora, Hindistonda 50% odam ingliz tilida gaplasha oladi. Juda ham yaxshi, Qotiya. Jami rezervuarlarning 70%iga yaqin Hindistondan olib kelingan. Yaxshi. Hindistonning tarixi mamlakatining rasmiy nomi Sanskritcha Sindhu Hind daryosining tarixiy nomiga o'xshash eski forscha hindi so'zidan kelib chiqqan. Yaxshi, marhamat. Prognozlarga ko'ra 2050 yilgacha Hindiston aholi soni dunyodagi eng ko'p aholi soniga ega bo'ladi. Bu aholining soni 1.6 milliard kishini tashkil etadi. Bu degani AQSh va Xitoyni qo'shganda shu aholi soni deb chiqadi. To'g'ri. Mamlakatda sog'liqni saqlash amaliyotida xalq tabobati ham keng qo'llaniladi. Marhamat. Hindistonda 16% odam islom diniga e'tiqod qiladi. Yaxshi. Hindiston aholi soni bilan Xitoydan keyin 2-nchi o'rinda turadi. To'g'ri. Hindiston prezidenti Ram Nath Kovind. To'g'ri. Marhamat. Aholining 78% xitoy Yevropa tillarida so'zlashadi. Juda ham yaxshi. Hindistonning eng katta shaharlari Bombay, Delhi, Chennai, Pune va boshqalar. Yaxshi. Dunyodagi 20 eng iflos shaharlardan 13-tasi Hindistonda joylashgan. Mumbai havosidan bir kun davomida nafas olish 100 sigaret chekishga teng. To'g'ri. Hindistonda 4 million nafar xorij istiqomat qiladi. Bu jami mamlakatlar ichida eng yuqori ko'rsatkich. Juda ham yaxshi. Marhamat. Mamlakatlar orasida ingliz tilida so'zlashuvchilar soni bo'yicha Hindiston AQShdan keyin 2-nchi o'rinda turadi. Hindistonda 125 million kishi ingliz tilida so'zlashadi. Hozirgi kunda ham Hindistonda ingliz tilida so'zlashuvchilar soni ortib bormoqda.
Juda ham yaxshi. Marhamat. Hindistonning poytaxti Dehli shahri. To'g'ri, juda ham yaxshi. Hindiston davlatining poytaxti Dehli. Endi biz Hindiston tarixiga doir qiziqarli ma'lumotlarni bilib oldik. Endi biz hindlarning mashhur dinlariga qaytamiz. Chunki mana shu tarix davomida hindlarning hozirgi kunda 5000 dan ziyod urf-odatlar mavjud ekan. Jahondagi eng ko'p urf-odatga ega bo'lgan davlat Hindiston ekan. Demak, hindlarning mashhur xudolaridan biri kim edi? Aslida bu dinimiz xudolarsiz din edi, lekin keyinchalik dinimizga asos solgan insonning o'zi vafotidan keyin mana shu dinning xudosiga aylandi. Bu kim? Brahman, ya'ni shahzoda Siddhartha Gautama edi. Ma'rifatlangan degan ma'noni bildirar ekan. Buddaviylik dini Hindistonning eng mashhur dinlaridan biri sanalar ekan. Demak, o'quvchilar, endi sizlar bilan bosh qotirmalar tarixga oid, demak, beza ko'rinishda tayyorlashga harakat qildim. Bu bosh qotirmani javobini ikkala guruh mana shu katakchalar ichiga yozasizlar. Hosil bo'lgan sonlarni yozishlaringiz kerak. Tarixga oid, marhamat. Mısır padişahı.
Mısır Firavun. Bunlar da patşa diyorlar. Firavun yani ulu hanedan diyenlerdi. Durdu İsa'la kim bu insan? Benimce hamadın zekir. Yeradot Kaysa Sarniyoz gen? Tarık. Tarık'nin otası Yeradot tasvirler. Yani ikkala grup ham topşken. Demek 5. savolga afsus ki bu grup kimlikiydi? Demek topşa olmagan. 6. savolimiz nima tasvirlangan? Kim aytadi? Xosiya? 2. Yo'q. 6-chi savol deyapman. 7 deymadim. Yo'q, yo'q. 5, 5. Ha, 5. 5-chi savol. Nimada? Oshur Panapal davrida kutubxona yaratilgan sopol taxtachalardan mana shu. To'g'ri, bu guruhdachi? Javob yo'q ekan. 6-chi savol ikkala guruh ham topisha olgan. Yaxshi. Bu guruhimiz berilgan savollardan hammasiga to'g'ri javob berishdi 2 marta. Oferin kartışkasını alıştı. Bu grubumuzda ise iki de savolga cevap yok. Sizlerge bitti rabat, bitti cariman kartışkasını veriyoruz. Demek kingi şartımız hoş mekan. Şimdi hakiki bingo oyununu oynayınız. Bu oyunumuzda şu vakitçe bu dünya mağazalar rızasından sizlerge teyit çatamalar verilgen kaysi grup kapışsa bingo deyiz. Demek ikinci grup oldu bu. Bunumuz birinci grupka tayyorlaymiz. Hozir jarima olasiz. Tez o'tiring. Ularni tekshirib chiqaman. Ungacha hozir qarang. Hindiston davlatiga oid bir narsa yodimizdan ko'tarilibdi. Hind jamiyatida nimalar bor edi? 4 ta tabaqa bor edi, to'g'rimi? 4 ta tabaqadan biz, demak, eng oliysi nima deb ataymiz? Xudolar. Ya'ni kimdan? Kimning qo'llaridan, qovurg'alaridan marhamat olib olinib, Rahmonning, demak, oliysi jinsidan yaratgan. Rahmon, yaxshi. Eng quyi tabaqa qaysi? Hazar qilinadiganlar ham deymiz ularni. Chandallar. Chandallar, yaxshi. Xizmatkor qullar kimlar edi? Hindistonda hozirgi kunda ham mana shu 4 ta tabaqa hind jamiyatini boshqarib turadi. Bir tabaqadan boshqasiga o'tishning imkoni yo'q. Xizmatkorning bolasi xizmatkor. Kshatriylar. Jangchilar kshatriylar. Xizmatkorlar. Shudralar. Shudralar. Juda ham yaxshi. Demak, mana shu oliy xudo Brahmanning qovurg'alaridan dehqonlar. Demak, uning qo'llaridan kshatriylar, ya'ni jangchilar, uning tog'onlaridan kimlar? Qullar, xizmatkor, shudralar. Umuman hech qaysi tabaqaga kirmaydigan aholi esa chandallar deb nomlangan. Hozirgi kunda ham mana shu tabaqalar mavjud ekan. Yana shuning hindlarda xina qo'yish marosimi bor. Bu ularning hozirgi kunda ham mavjud udumlaridan biri. Qadimgi Hindiston tarixidan yetib kelgan. Hindiston davlati xaritada uzun shaklida, demak, tasvirlanadi. Hind Respublikasining hozirgi kundagi maydoni 3287 million kilometr kvadrat. Hududda uch burchak sino shaklida ekan. Demak, Hind davlatining bayrog'i, yaxshilab eslab qolamiz, bu esa sher tasviri tushirilgan gerbi ekan. Hozir sizlar bilan natijalarni solishtiramiz. Bu guruhda miloddan avvalgi 6-chi asrda Butamili dini, Suza, to'g'ri, Nubiya va Talibiya, to'rt oy xudosi, yaxshi. Minofos 1 2 3 4, 5, 6 ta savolga javob berdingiz. Sizlarga oferin kartochkasini beramiz. Yaxshi. Keyingisi ikkinchi guruhimiz qadimgi Eronga ko'chish. Miloddan avval 9-chi asr Kaspiy, to'g'ri. Demak, Ahamoniylar davlati, to'g'ri. Dorobir taxt o'tirgan, yaxshi. Dorobir o'z xalqiga pul berdi, to'g'ri. Tispo o'rta yerdingizgacha, to'g'ri. 1 2 3 Funusi. İki yok. Şahırdaki doğru olabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane grupluk. 6 tane. Demek sizlerle ham oferin de tarz çıkarsını veriyoruz. Hazır kın tarzıya oyun. Min okuçilerge koşuk dayalık gelişini etkendim. Hazır ki kilerde on geçe grup uçurakçılar rağbetlerini ve sizler ham rağbetlerini seneyle. Sayohat qildik, Hind diyoriga, Hindlarning
kirib, ulardan tanishib chiqdik. Hindlarning eng asosiy ko'rinishi bu ulardagi kuy va musiqa qo'shiqlarining nihoyatda yuqori maqomga ega ekanligi. Ular qo'shiqlarsiz hayotini, raqslarsiz hayotini tasavvur qila olmas ekan. Zero bugun sizlarga mana shu Hindiston diyori haqida ozgina bo'lsa-da ma'lumot bergan bo'lsak, biz bundan juda ham xursandmiz va